Ha. Yo, pasportda otingizni ayting. Tigircha. Tigirchaga, tigircha menga 200 ming berdi. Tigirchaga har doim hamma beraversin, to'ymasin tigircha, ko'zlaridan yosh kelmasin, uxlaganda ham, tishida ham men chiqayin, faqat muhabbatga ko'ngil qo'ygan ko'zlar og'rimasin, oriqdan oqqan suvlardan ko'z yoshlar qo'shilmasin, tovuqlari tuvaversin tigirchani. Tovug'ingiz bormi? Yo'q. Qo'chqoringiz-chi? Yo'q. Ha, bo'lmasam sut berib tursin, sigiringiz bormi? Sut beradigan? Yo'q. Sutingiz ham yo'qmi? Yo'q. Suti ham yo'qotgan sigir, bitta sigir olsin, puli qilyapsiz-da. Sayrochi yo'q. Eshagingiz bormi? Davom qildiring. Yo'q. Bitta hangi eshak bersin sizga. Otim bor lekin. Ha? Ot. Nima oti? Otim bor, ot. Ha, oti ham ko'payib ketsin, har doim muhabbatdan uzoq bo'lmasin, ko'zi yoshlanmasin. Muhabbat menga so'rang, otimga nima qilasiz? Ha, Muhabbat so'rang. Muhabbat kelsin tigirchanikiga, keyin bir kun jotib qolsin muhabbat tigirchanikida. Sizga jotib qolsinmi? Bir kun nima qilaman? Men umrbod yotib qolsam bo'laveradi. Ha, umrbod muhabbat tigirchanikida qolg'in. Iloyim tishlaringiz oqlig'i bilinib tursin, ko'zlaringizdan yosh chiqmasin, har doim o'ynab kulib yuring. Sizga sizda yaxshi odamlar ko'paysin. Faqat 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 jilamang. Qiz bachchaga jilash yarashmaydi. Qiz bachchani jilatganlar iloyim qo'llari sinib o'lsin. Amin.